Assalomu alaykum qadrli talabalar. Bugun 3-chi kurslar uchun yozma tarjima fanidan 17-18 mavzularga tegishli subtitr tarjimasi haqida kerakli ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. Bu video darsimiz tomosha qilib, siz o'zingiz mustaqil bir ingliz tilidagi yoki boshqa bir xorijiy tildagi filmni topib, o'sha filmni subtitrini osonlik bilan topib, uni kerakli dasturda bir tildan ikkinchi tilga tarjima qilishni o'rganishingiz mumkin. 17-18 mavzularimiz demak kinoga bog'liq. Biz 17-chi mavzuni Translating Texts of Cinematography deb nomladik. Demak, aslida film tarjimasi bu audiovizual tarjimaga kiradi. Audioni eshitib tarjima qilish bilan bog'liq, lekin biz translating text deb oldik 17-chi mavzuni, sababi filmni subtitrlarini topish mumkin internetda. Har qanday filmni subtitle of deb filmni yozsangiz, matnni osonlik bilan topish mumkin. Shunday matnlarni tarjima qilib ko'p narsani o'rganish, filmlarga tarjimasiga tayyorgarlik ko'rish mumkin. Aslida bu bilan shug'ullanish tarjimadagi audiovisual translation, audiovisual tarjima turiga kiradi. Bu haqida mana bu materialni albatta o'qib ko'ring. Audiovisual translation and subtitling. Bu material mana bu kitobimizdan olingan. Jeremy Mandyning Introducing Translation Studies kitobidan. Kitobni mana mundarijasiga qarasak, Chapter 11, New Directions from the New Media, Introduction, Audiovisual Translation. 11-chi bob, 1-chi paragrafda bu haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, keling, birinchi bu bosqich qanday boshlanadi? Subtitr tarjimasi. Bizga film kerak bo'ladi, xorijiy tildagi. Bir veb saytni tavsiya qilaman, bu kinohit.uz veb sayti, TASX'da ishlaydi. Bunda turli xil o'zingiz yoqtirgan janrdagi filmlarni topishingiz mumkin. English punkti bor alohida. English punktiga kirsangiz, ingliz tilidagi bir qator filmlarni topasiz, mashhur filmlarni. Va bu filmlarni masalan Harry Potter filmi. Filmni bu yerda onlayn ko'rishingiz, shuningdek filmni yuklab olishingiz mumkin. Va yuklab olayotganingizda subtitrini bilan birga yuklab olish imkoniyati bor. Yoki sizda allaqachon film bor ingliz tilidagi, uni subtitrini topishingiz kerak. Bunga VLC dasturi yordam beradi. Mana bu media player, bu ko'pchilik bor menimcha foydalanadi, mashhur media player. Buni mana alohida subtitle punkti bor tepada. Shuningdek, shu filmni mana men Avengers Infinity War filmini tanladim bugun tarjima qilish uchun. Shu filmni subtitrini bu dastur orqali qanday topamiz? Buning uchun view punktiga kiramiz, VL sub punktiga kiramiz. Bu yerda kerakli tilni tanlaymiz. Qaysi tilda bizga subtitr kerak? Filmni nomini to'g'ri yozish kerak. Va search by name punktini tanlasak, bizga filmni bir nechta subtitrlarni topib beradi ingliz tilidagi. Bizni shu filmimiz uchun mos punktdan mos subtitrni yuklab olsak, to'g'ri keladi. Mana birinchisi bu hindi plus English deyapti. Bu bizga kerak emas. Ikkinchisi bu yerda 1080 piksel rezolyutsiyasiga e'tibor beramiz. 720 pikselligini download selection qilsangiz, mana subtitle track added yuklab oldi. Bu yerda demak, mana yuklab olingan 3 ta subtitr bor menda.
uni qo'yib tekshirib ko'ramiz. Mana ko'ryapsiz, subtitr audio bilan bir xil ketyapti. Endigi vazifa bizga quyidagi dastur kerak bo'ladi. Bu dastur programma Subtitle Edit deyiladi. Buni internetdan osonlik bilan topishingiz mumkin. Subtitle Edit deb izlaysiz. Va mana birinchi veb-saytdan yuklab olish mumkin. Subtitle Edit. Download punktidan tanlaysiz 3, 5, 18 versiyasini. Mana Windows uchun Subtitle Edit ustiga bossak yuklab oladi. Zip formatda ichiga kirib o'rnatamiz programmani kompyuterimizga va mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, bu yerdan tarjima qilmoqchi bo'lgan subtitrimizni topishimiz kerak. Open qilamiz. Subtitrni VLC dasturida yuklab olgan edik. Uni joyini bilishimiz kerak, qayerdaligini, kompyuterimizga qayerda kelib tushdi. Demak, mana Avengers oxiri nuqta SRT formatda bo'ladi subtitrni. Nimasi? Subtitr teksti tanlayman va open punktini tanlayman. Mana 0.06 sekundda ana shu subtitr ketadi. Keyingi punktda this is the Asgardian refugee vessel gap ketadi. Statesman, mana tekstni ko'rib turasiz. Uni o'zgartirish kiritib, shu yerda tarjima qilish mumkin. Shuningdek, bu matnni avtomatik dasturda tarjima qilishimiz mumkin. Auto translate punkti bor. Bir marta bosaman. Bu yerda Translate with Google. Google yordamida tarjima qilishimiz mumkin. O'sha punktni tanlayman. English, Uzbek. Tarjima qilmoqchi bo'lgan tilimizni tanlaymiz. Va Translate punktini bosaman. Va bunday ogohlantirish kelib chiqadi. Ya'ni API kalitsiz tarjima qilmoqchi. Bunda sekin kechadi va limited data, ya'ni tarjima sifati pastroq bo'ladi, chunki yetarlicha ma'lumot yo'q o'zbek ingliz tarjimalarida. Okay, tanlayman va dastur menga avtomatik inglizcha gaplarni o'zbek tiliga tarjima qilib beradi. Lekin bilasiz, avtomatik tarjima 100% to'g'ri tarjima qilmaydi. O tarjimani har bir avtomat qilib bergan tarjimani solishtirib, xato kamchiliklarini to'g'irlab, albatta tahrirdan o'tkazishimiz shart. Demak, mana dasturimiz tarjima qilib bo'ldi avtomatik tarzda. Okay tugmasini bosaman. Demak, bu yerda tarjima matni paydo bo'ldi. Ikkinchi tomonda original matn. Tarjimani shu yerda to'g'irlash mumkin. Bu tarjima qilyapti. This is the Asgardian refugee vessel gapini. Bu qochqinlar uchun Asgardiya kemasi deb tarjima qilibdi. Refugee qochqinlar, to'g'ri. Lekin statesmanni shtat xodimi deb tarjima qilyapti. Statesman shtat xodimi ma'nosi bor, lekin filmni ko'rib qaysi ma'nodaligini to'g'ri top tarjima qilishimiz kerak. Menimcha bu yerda statesman shu ma'lumotni berayotgan odam o'z lavozimini aytyapti. Har bir punktdan shuni tekshirib chiqamiz. Yuqoridan vaqt ko'rinib turadi. Biz tarjima qilgan birinchi ustun, demak tarjima matni, ikkinchi ustun asliyat matni hisoblanadi. Har bir punktni tanlaganimda bu yerda ko'rsatib beriladi inglizchasini va o'zbekchasini.
tahrir qilib borish mumkin. Masalan, mana bu gap juda xato tarjima qilinyapti. The engines are dead, life support failing. Dvigatellar o'lik emas. Barcha qurilmalar vayrona holga kelgan tarzda masalan tarjima qilish mumkin, lekin film tarjimasida, ayniqsa subtitr tarjimasida originaldagi kabi shaklni saqlashga harakat qilish kerak, qisqa bo'lishi kerak. Juda uzun bo'lib ketsa o'qish qiyin bo'lib qoladi, vaqtni hisobga olish kerak, mana tepada ketayotgan vaqtni. Xo'p, mana shunday tahrir qilib chiqdik oxirigacha, masalan filmni. Keyin buni saqlaymiz. File punktiga o'tib, save as punktini tanlayman va nom qo'yaman. Keling, oldiga 1 2 3 yozib qo'yaman. Film nomi va oxiri o'z shaklida bo'lyapti. Saqlanayotgan joyiga e'tibor qarataman. Downloads papkada saqlanyapti. Save tugmasini bosaman. Va endi bundan chiqib ketishim mumkin. Endi subtitr bunga qaytib, mana bu yerda filmga qaytdim. Subtitr ingliz tilida. Buni subtitle punktiga kirib, yangi men tarjima qilgan subtitrni qo'shaman filmga. Add subtitle file punktini bosaman. Mana downloads papkada demak 1 2 3 deb raqam qo'ydik boshiga subtitr tekstni. Open qilaman. Mana kelib qo'shildi. Endi boshiga o'tib, subtitr qanday to'g'ri ketyaptimi tekshirib ko'ramiz. Mana birinchi reklama bandi to'g'ri tarjima qilinibdi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, tarjima matnimiz juda ham tahrirga muhtoj. Diqqat bilan filmni ko'rib, har bir inglizcha gapni tahlil qilib, matnni o'zgartirib chiqishimiz kerak. Bu o'zgartirishlarni o'sha subtitle edit dasturi orqali amalga oshiramiz, boyagi programmamizda. Yoki o'sha subtitrni o'zini mana bu dastur orqali ochish mumkin. Open with qilamiz. Blacknote ko'rinishida Notepad yoki WordPad bilan ochish mumkin. Mana. Va matnni tarjimasini shu yerda o'zgartirib ketaverishimiz ham mumkin. Bu qochqinlar uchun Asgardiya kemasi, shtat xodimi. Xatolikmi to'g'rilaymiz yoki biz hujumga duchor bo'ldik emas, biz hujumga uchradik. Yana takrorlayman, biz hujumga uchradik deb tarjima qilsak to'g'riroq bo'ladi. O'zgartirishlarni shu yerda kiritib saqlaymiz. File punktiga kiramiz, save qilamiz yoki eng yaxshisi mana shu yerda asliyatni ham tarjimani ham ko'rib turib tahlil qilib olish juda ma'qul. Buguncha shu. Savollaringiz bo'lsa, Telegram guruhimizda murojaat qilasiz. E'tibor uchun rahmat.